Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir gal dadasi ichmang shu aroqni, afta angoringizga qarab bo'lmaydi degandim. Zaharni zahar kesadi xotin. Ichmasam dori meni yengadi dedi. Otang ichsa otasini tanimasdi. Ayniqsa Mehri tug'ilganidan so'ng men ham kasallanib qoldim. Ko'chaga chiqib ketadigan bo'libman. Bir gal mast bo'lib meni shunaqa tepdiki, boshimni devorlarga urib oldi. Mening kasalligim yetmaganday, sen ham kasal bo'lasanmi? Endi bolalarimning ahvoli nima kechadi? Der edi Nukul. O'ziga kelgach kechirim so'radi. Yana qo'l tekkizsam qo'llarim kesilsin deb qasam ichdi. Lekin otang qasamxo'r bo'lib qolgandi. Ichsa dunyoni unutar, ko'zlari kosasidan chiqquday bo'lib vahshiylashardi. O'ylab ko'rsam, bu dunyoga kelib umrim g'am g'urbat bilan o'tyapti. Tuzuk kun ko'rganim yo'q. Bolaligimda birovlarning eshigida qo'sh qovoqlarga qarab katta bo'ldim. Keyin otangning rayi bilan yashadim. Ammo u kishi sizlarni juda yaxshi ko'rar, yer u ko'kka ishonmasdi. Mehru onasining so'zlarini berilib tingladi. Chetdan birov kelib bu gaplarni eshitsa bormi? Uni aqli zaif ayol gapirayotganiga ishonmasdi. Mehrining o'zi ham hayron qoladi. Ba'zida onasi sog' odamning xayoliga kelmaydigan gaplarni gapiradi. Ba'zan esa gapirgan gapi, qilgan ishi kurakda turmaydi. Bugun ham Mehri onasini eshitarkan quloqlariga ishonmadi. Shu paytgacha ma'qul xola hech kimga ko'nglini bu qadar ochib tashlamagan, Mehri orqavorotdan uni ko'p azob tortganini, u tug'ilgandan so'ng shu ahvolga tushib qolganini, boz ustiga otasining kaltaklaridan ahvoli battar og'irlashganini eshitgandi-yu, tafsilotini bilmasdi. Bugun esa yorildi. Ma'qul xola bejizga ko'nglini ochmadi. Shirakayf G'aybiddinning so'zlari uni sarxush qildi. Mastlik rostlik deydilar. Bolaginamning qalbida menga nisbatan mehr bor ekan. Bu baxt, katta baxt, deb o'yladi u. Mehri hamisha akalaridan ranjib, ulardan norozi bo'lib yurardi. Bugun G'aybiddinning so'zlarini eshitarkan, uni qayta kashf etganday bo'ldi. Akam onamni yaxshi ko'rarkan, mana shu fikrning o'zi unga quvonch bag'ishladi. O'sha kuni G'aybiddin ularnikida qoldi. Ma'qul xola palov pishirdi. Yarim kechagacha gaplashib yotishdi. G'aybiddin tong sahar o'rnidan turib, onasining nonushta qilib ol deyishiga qaramay jo'nab ketdi. Chaqaloqning chillasi chiqqandan keyin bodomning qaynonasi onangiznikiga boramiz deb turib oldi. Bodom unga akamnikiga bora qolaylik, qishloqda yuramizmi degan edi. Qaynonasi koyib berdi. Chaqaloqni birinchi bor kelinning onasi chaqiradi. Himmat qilsa, keyin boshqa qarindoshlari, onasi o'lganlarniki uzrli. Mayli, dedi tuzukroq vaji qolmagan bodom. Qachon borishimizni ayting, ularga bildirib qo'yay. Yakshanba kuni boramiz. Qaynopalaringiz ham bo'sh bo'lishadi. Akangizga qo'ng'iroq qiling, xabar bersin. Qaynopalarim ham borishadimi? Yuragi jig' etib ketdi bodomning. Albatta, ikkalamiz suppayib yuramizmi? Birinchi bolangiz axir. Bundan tashqari, onangiz sizni charlar qilgani ham yo'q. Xo'p, men akamga qo'ng'iroq qilib aytay. Bugun juma, yakshanbagacha orada bir kun vaqt bor. Bodomni vahima bosdi. Yaqin orada onasinikiga bormagan, uylari, hovlisi qanaqa ahvolda ekani ma'lum emas edi unga. Bodom Shamsiddinga hamma gapni tayinladi-yu, baribir ko'ngli to'lmadi. Ikki xayoli yo'lini topib onasinikiga borib kelish bo'ldi. Ertasi kuni Izzat aya qizlarini chaqaloq chaqirdiga aytishga ketib, peshindan keyin qaytdi. Bodom qaynonasini ko'zi to'rt bo'lib kutdi va kelishi bilan unga bolasini qo'ydi-da, oyog'imga shippak olaman degan bahona bilan bozorga chiqdi va avtobusga o'tirib, to'g'ri qishloqqa jo'nadi. Ma'qul xola o'g'lidan ularning kelishini eshitib, ertalabdan mehri bilan taraddud boshlagan, tushdan keyin o'qishdan qaytgan Sanam ham ularga qarashayotgan edi.
osmondan tushganday paydo bo'lgan bodomni ko'rib, ma'qul xola hovliqib qoldi. Akang bozor kuni kelishadi degandi-ku. Nega bugun? Yo'q, shunchaki o'zim uylaringni ko'ray dedim. Onasining gapini bo'ldi bodom. Qaynopalarim ham kelisharkan. Ularning tili bir qarich, og'zi katta. Yana kulib ketishmasin. U hovliga va uyga razm soldi-da, labi-labiga tegmay buyruq berdi. Sandalni olib chiqinglar. Oxak yo'qmi? Devorni oqlash kerak. Hovli yuzini ham yig'ishtiringlar. Ertaga ertalabdan hamma yoqqa suv sepib supuringlar. Ko'cha ham qolmasin. Chinniday qilinglar. Opa, bizni ovsar deb o'ylayapsizmi? Jahli chiqdi sanamning. Suv sepib supurish kerakligini o'zimiz ham bilamiz. Onam pul berganlar. Akam oxakka ketibdi. Uyni ham oqlamoqchimiz. Xayrulladan xat keldi. Bir oydan keyin armiyadan qaytarkan. Ma'qul xola, opa singillar aytishib qolishmasin deb gapni boshqa yoqqa burdi. Yaxshi ekanmi? Zo'rman deganmish. Bu yerga kelganimni qaynonam bilmaydi. Yana sezdirib qo'ymanglar. Bodom mavzuni yana ertangi ziyofatga olib keldi. Amakimning xotini bilan Norxol yangamni ham chaqiringlar. Uyda gurunglashadigan odamlar bo'lsin. Bajon, xavotir olmang. Bu ishlar bo'lgan. Onam yangamning chaqalog'ini ham chaqiryaptilar. Momoxol yangamni akamga tayinlabdilar. Hammalari kelishadi. Siz borib, va mayli xotir tayyorgarlik ko'ravering. Nima ovqat qilmoqchisizlar? Bu endi sir. Kelganingizda bilasiz. Bodom ma'qul xolaga o'girildi. Ona, sizdan iltimos. Qaynonamning oldida har xil gaplarni gapirmang. Kulib yurishmasin. Onamning ustidan kuladigan bo'lsa kelishmasin. Boyadan beri gapga qo'shilmay o'tirgan Mehri opasiga jahl qildi. Yo siz uyalasiz deb onamning og'ziga latta tiqib qo'yaylikmi? Senga gapirganim yo'q. Aralashma. Bodom Mehriga o'qrayib qaradi. Onamga ham gapirmang. Bodom qanday shitob bilan kelgan bo'lsa, shunday shitob bilan chiqib ketdi. Uning ortidan opa singil xolab kulib yuborishdi. Bizga aql o'rgatishga kelibdi, ammo aqlimiz undan oldin chiqqanini bilmaydi-da, dedi Mehri kulib. Bechora opam xavotir olganda, sanam unga achingan namo gapirdi. O'zining tili bir qarich, katta gapirib yuradi, uyalib qolmay degan. Uni ham tushunish kerak. Mana tushundik. Tushunganimiz uchun ham u kishini kutishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Shamsiddin oxak olib keldi. Ma'qul xolaning o'zi bir zumda uyni oqlab chiqdi. Qizlar boshqa yumushlarni bajarishdi. Xullas, kechgacha hovli uy ancha songa kirdi. Ertasi kuni tong saharda turib olgan ma'qul xola qizlarini uyg'otdi. O'zi ham qarab turmadi. Birgalashib, hamma yoqni supurib sidirishdi. Ko'chaning u boshidan bu boshigacha suv sepishdi. Shamsiddin tayinlagani uchun Momoxol yangasi vaqtli kelib chuchvaraga unnadi. U xamirni yoyib beraverdi. Qizlar bukib tashlayverdi. Tayyor chuchvaralarni barkashga joylab, uning ustiga dasturxon yopib qo'yishdi. Ma'qul xola piyozdoq pishirdi. Tushga yaqin chaqalog'ini ko'tarib olgan Norxol onasi bilan sag'al o'tgach, Bodom qaynonasi va qaynopalar bilan kirib keldi. Hammasi risoladagiday boshlandi va risoladagiday tugadi. Ayniqsa Bodom xursand edi. Onasi birorta ortiqcha harakat qilmadi. Mehmondorchilik ham, sarpo suruq ham quyuq bo'ldi. Onangizni jinni deyishgandi. Binoyidek-ku, yo'lda so'z qotdi Izzat aya. Qaynonasining gapi Bodomning ko'ngliga tegdi-yu, tagini kuydirmadi. Ichida shuni menga aytishing shartmidi, deb qo'ydi. Odamlar oyog'i bilan emas, og'zi bilan yuradi-da, dedi u. Mehri singlingiz onasiga juda o'xsharkan. Yuz tuzilishi, qoshlari, suyagi yirikligi, rang ro'yi, katta bo'lsa onangizday gavdali ayol bo'ladi. Uning fe'li ham onamnikiday. Hovlilaringizga havasim keldi. Daraxtlar ko'pligidan boqqa kirganday bo'larkan kishi. Lekin uylaringiz xarobaroq ekanda, yolg'iz onam pensiya bilan nima qilsin?
tomoqdan orttira olmaydi. Bizni o'qitdi. Ukalarim odam bo'lsa ko'rardi. To'g'ri aytasiz. Yigit moli yerda. Ikkalasi ham jim bo'ldi. Bodom sezdiki, qaynonasining qizi qishqondi. Kelinning uyini, hovlisini, onasini ko'rdi.